Yandex Lavka yangi imkoniyatlar eshigini ochdi. Kompaniya o'ziga tirishqoq, yetkazib beruvchi mehnatsevarlarni izlamoqda. Oylik maoshga kelsak, 120 ming rublgacha ishlashingiz mumkin. Bu shunchaki raqam emas, bu takrorlanmas imkoniyat. Biz sizlardan nimalar talab qilamiz? 18 yoshga to'lgan yoki undan kattaroq bo'lishingiz zarur. Smartfoningiz atigi iPhone yoki Android bo'lishi kerak va atiga mehnatsevar bo'lsangiz bas. Biz sizlarga bularni taklif qilamiz: dam olish zonasi, maxsus transport va kiyimlar, erkin ish grafigi, xohlagan paytingiz ishlashingiz mumkin. Hattoki turar joy bilan ham ta'minlab beramiz. Stabil maosh va bundan tashqari choychaqa, ya'ni чаевые. Qiziq savol: nega aynan bizni tanlashadi? Nega Yandex Lavka? Chunki biz sizlarni zamonaviy velosiped bilan ta'minlaymiz. Sug'urta ham qilib beramiz. 24/7 yuridik xizmatlar va maslahatlar. Va asosiysi, ahli mehribon jamoaga ega bo'lasiz. Qanday aloqaga chiqaman deysizmi? Mana bu raqamlar bilan bog'lanishingiz mumkin. Shu raqamlar bilan Telegram yoki WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz ham mumkin. Ogohlantiraman, bunday imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Hoziroq qo'ng'iroq qiling va ko'proq daromad qilishni boshlang. Yandex Lavka – imkoniyatlar eshigi.